Yaponiya. Yaponiya kadr masalasida, rivojlangan mamlakatlar ichida, sifat mavzularida dunyoda yetakchi hisoblanadi. Yapon mollari juda kuchli, sifatli. Masalan, mashinalarni minaverasiz, Mercedes ham minasiz, BMW ham minadiganlar, hamma narsa minadiganlar bor. Lekin ustaxonaga borsangiz, Toyota'ni ko'rmaysiz. Yapon moli kam bo'ladi, buzilmaydi. Yapon moli juda ham sifatli. Nimaga ular bunaqa kuchayib ketdi? Axir ular musulmon emas u, ko'rdinglarmi? Deydi, islomni iymon ko'rsatmoqchi bo'lganlar. Biz musulmonmiz, nimaga biz kuchaymayapmiz? Deydi. Shunda to'g'ri javob shu. Aslida ular musulmon emasman, deyapti yaponlar, lekin amallari musulmoncha. O'sha ilmga targ'ib, bir ishni sifatli qilish, o'z ishini mas'uliyat bilan bajarish barchasi islomning ta'limoti. Alloh taolo o'zining ishiga mukammal yondashgan odamni yaxshi ko'radi. Hadis bu. Rasulullohning hadislari. Har bittamiz o'zimizni ishimizga mukammal yondashsak, o'sha natijaga erishardik biz ham. Biz musulmonmiz deymiz-u, korrupsiyaga botganmiz. Biz musulmonmiz deymiz-u, islom buyurgan to'g'ri yo'nalishga yo'nalmaymiz. Musulmonman deymiz-u, o'qishga e'tibor bermaymiz. Farzandlarimizga o'qishiga pul ajratmaymiz. O'qituvchilarga to'g'ri munosabatda bo'lmaymiz. Bu amallarimiz islomga qayerda bor? Hech qayerda yo'q. Yaponiya o'qituvchiga vazirni oyligini berdi. Diplomatni daxlsizligini berdi. O'qituvchi jamiyatda eng kuchli shaxs sifatida qaraldi. Natijada samara berdi o'qituvchi. Bola o'qitdi va natijada eng yaxshi kadrlar yetishib chiqdi. Bizda o'qituvchilarda erkaklar ham qolgani yo'q, ayollar o'qityapti faqat. Ayollarga qo'liga balamizni beryapmiz, yumshoq bolalar chiqyapti. Xatarmi? Xatar. Nima qilishimiz kerak? Islom musulmonman deyish bilan birga islomni ta'limotiga amal qilishimiz kerak. Ha, o'qituvchilarga e'tiborli bo'lishimiz kerak. Kadrni hozirdan boshlab tayyorlagan qilishimiz kerak. Yaponiyaning tabiiy boyligi deyarli yo'q. Tog'dan toshdan iborat joy. O'zbekistonda Mendeleyevning hamma jadvali bor. 50 yil yetadi bizga ta'lim tizimimizga e'tibor qarataylikdi. 50 yilda Yaponiya orqada qolib ketadi. Faqat kadr kerak, hozir boshlashimiz kerak. Demak, islomni to'g'ri tushunishlik faqat va faqat bizga foyda beradi. Islomga bo'lgan munosabatimiz yomon ko'rsatilishligi kimlarningdir siyosati. Buni esdan chiqarmasligimiz kerak. Bizga islomni yomon ko'rsatyaptimi? Orqada siyosat bor. Islomni yomon ko'rsatishlik oqibatida millatni ichiga virus tarqatish bor. Hali ham aytdim-ku, masalan, harbiylarga islomchalik motivatsiya beradigan tushuncha yo'q. Hamma sohani ko'ring, islomchalik motivatsiya bera olmaydi. Masalan, payg'ambar alayhissalotu vasallam aytdilarki, bir soat chegarada bedo turgan odam 60 yil ibodat qilgandan afzal dedilar. Motivatsiyani qarang. Jahannamda 3 xil ko'z jahannamni ko'rmaydi. Bittasi nima? Chegarada bedor turgan ko'z. Millatni, dinni, o'zini, xalqini himoya qilgan ko'z. Bu niyatni ya'ni iymoniy asosda bu niyat bilan bu amalni qilgan odamga Alloh taolo ajr beradi. Dushmanga qarshi urushda o'lsa shahid deyapti. Pul va'da qilmayapti, shahid bo'lasan deyapti. Shahid odam qiyomat kunida 70 ta eng yaqinlarini shafaat qiladi. Ya'ni najot topolmay turgan musulmonlar shafaat qiladi, otasini shafaat qiladi, onasini shafaat qiladi. O'zi bilan birga jannatga olib kiradi. Bu motivatsiyani islom bermasa, nima bilan odamlarni chegarada mustahkam ushlab tura olasiz? Pul beraman desangiz, jonini pulga almashtirmaydi, dushman kelsa qochib ketib qoladi. Bizda qonunlar bor, qonundan qo'rqadi. Ha, qonundan qo'rqishlik ham yaxshida, lekin unga motivatsiya ichidan chiqsa nima bo'ladi? Kuch bo'ladimi? Juda ham kuchli bo'ladi, ruhiy ma'noda sindirib bo'lmaydi uni. Men juda katta havas ma'nosida gapirmasam ham, misol tariqasida aytaman.
Lekin bu motivatsiyaga havas qilsa arziydi. Türkiye'de davlat to'ntarishi bo'ldi. Doğru mu? Yakında. 2015 miydi? 2016'da. Davlat to'ntarishini harbiyler kıldı. Kim gelir? Satıldı. Katta katta generallar ve harbiylerini halkını üstüge haydaştı. Mavcut iktidarını aktarış için. Tanklar, avtomatlar, askerler halka kırıp geliyordu. Halkının kuruldu hiç narsa yok. Kökülegini yorup tanka karşı bari yaptı. Nima u ularning unda yapti? Motivatsiya, islomiy e'tiqod, millatga bo'lgan dard, xoyinga qarshi tura bilish. Ha, bu narsalarni islom beradi. Men bu harbiy soha sifatida misol keltiryapman. Boshqa sohalarni, menga xohlagan sohangizni ayting, o'sha sohaga islomchalik motivatsiya beradigan boshqa ta'limot yo'qligini isbotlab beraman. Tibbiyot sohasi. Tibbiyotda Peygamber aleyhisselamın hadisleri var. Likulli da'in dava deganlar. Har bitta kasallikka dava var. Allah Teala bir millatga kasallik tushursa, uning davosini ham tushirgan bo'ladi. Izlaninglar degan, davolaninglar deganlar. Kasallik tushdi, noumid bo'lib, uxlab o'lib ketaverma. Nima qil? Kasalmisan, Alloh buni shifosini ham bergan, izla. Kimga motivatsiya? Tabiblarga motivatsiya bu. Tabiblar iymonli musulmon tabib aytadiki, meni payg'ambarim har bitta kasallikning davosi bor dedi. Demak, men topishim kerak. Chunki o'qidim shu sohani. Bu sohaga millatning oldida javobgar menman. Deydi, koronavirusga davo izlaydi. Unga turtki nima? Hadis. O'qituvchi haqida. O'qituvchi Qoylukum man ta'allama al-Qur'an va 'allamahu. Sizlarning eng yaxshilar Qur'on o'qib, Qur'on o'rgatgan dedilar. Muallimga targ'ib. Insonlar ichida eng yaxshi inson muallim, Allohning kitobini ta'lim bergan odamni aytilyapti. Boshqa fanlarni, odamlarga foyda beradigan fanlarni o'qitganlar, yaxshi insonlar, kelajak uchun eng foydali insonlar. Qo'lingizda bir xurmo ko'chati bor, ekiyapsiz, qiyomat bo'lib qoldi. Nima dedilar? Ekib qo'y dedilar. Dehqonlarga targ'ib bu. Eking, siz yeysizmi, yemaysizmi? Eking. Odamlarga qolsin. Hamma sohada javob bera oladigan ilohiy ta'limot islom. O'shani uchun globalistlar islomni yomon ko'radi. Chunki globalistlarga ergashmaydi islomni bilgan odam. İslam'dan özüge doğru yeçimini topadı. İnşallah bana şu Malaka Aşırı suhbetlerimizde şu narsalarını örgünüşümüz faydadan kalmaz.